Yonimdagi qadaqni ko'taraman sen uchun. Qalbim yonar o't bo'lib yurakka sig'maydi qil. Sensizlikka chidolmay qara yetmayapti kuchim. Bu sog'inchlar balosidan kel o'zing himoya qil. Devonaga aylandim oshi yonim mayxona. Men sharobni sen qonimni icharsan to'yguncha qonib. Qaragin sevgimizni qasrlari vayrona. Qashringda yuragim mana kul bo'ldi yona. Qaysarim o'zimni qaysarligin sog'indim. Suratim qo'lga olib hech ham yirtolmayapman. Qayta o'qib xatlaring bugun biroz ovundim. Sen tomon talpinib hech ham yetolmayapman. Qaytargin endi menga yuragimni sog' olin. Toki seni eslab qayta qiynalmasin tanda jon. Nega unaqa qilding deb mayli bermay savolim. Mevasiga yuzma yuz uchrashmaylik hech qachon. O'zing ketib nega xayollarimda qolasan. Mushtoq bu dilimga davo o'zing birgina. Faqat sen yuragimga alanga yo'qolasan. Kelganmiding yurakni ataylabdan tilgani. Sen meni qotilimsan ko'zlari jayronim. Ishqilib endi seni boshqa ko'rgim kelmasin. Sen bilan